Салом алейкум, азиз do'stlar, assalomu alaykum, бародарои азиз. Ҳама каса хонем ки зӯрен, хубен, тинҷен, бародарои азиз. Ина имрӯз 11 апрел мо ай сархати Қазоқистон, ай граница гашта омадаестем, бародаро. Қатӣ нуҳум число раҳ биромада будем. Ина имрӯз 11, уже Московский область даем. 20 минут пас, худо хоҳад, Москвада мешем, бародарои азиз. Ҳамин бародаро либои намуд проблема дора, бародарои азиз. Хеле печать ам дора, мухели печать ам дора, сурх меган, чӣ меган, ҳамаи намуд ҳамун проблема дора, бародарои азиз. Илтимос ҳам хоҳиш, бародарои азиз, дар номутон ҷунам якта лайка бизанен, ҷон тагардим, якта лайка бизан, бачаҳоича. Достар, охиргача корингизар, ҳамасига шоҳид боласар, гувоҳ боласар, бародарои азиз. Як хелтон медроен, дар комментария дашном мекунем, бародарои азиз. О мемри да ҳамин бардоро да ҳақшон як ҳафт дуо бити. Мо мақсад ҳаракат кардестем барои шумо, бародарои азиз. Ҳазор раҳмат калом барои эътибортон. Иҷаби якайкиҷон, салом алейкум. Шеринасози хубӣ? Айбиҷо ақиран овқат нахӯрда буди? Чӣ хел рафти, чӣ хел омадӣ, мардак бори гап зад? Ягон навбат нестай, 3 соат ждать кардем, ромадем, омадем. Не, ягон камбуди шид дар раху? Документ доштӣ? Документ доштӣ? Мақсад, проблема ҳеч чи граница дам ягон кас чи накарда буд? Проблема нестай. Баъд нагуфтан омада, то 25 апреля шумо метавонтон граница пересекать кунед. Чӣ хел мақсад документон дорен, надорен, ин шоҳид. Ҳами бародаро без документ бошена, мақсад ҳаминҷа бисёр бардоро мерава, 7 сол, 5 сол боз без документ, бародаро азиз. Ҳалол акадам муроҷиат кардам. Гап нест. Салом алейкум, кандайсыз? Qayerdansiz? Chapaevdan. Chapayev Kaleli. Kalelining bachalari bir layk bosib. Bitta layk bosingizlar, aynalar, shu Abdushi. Buni aylanamiga bosinglar. Qanday borib, qanday kelyapsiz? Чётко bor. Документ bor edimi? Документ yo'q edi, 2 yil yo'q edi. 2 yildan beri без документ dedingiz, реестр bor edingiz a. Inami barodar ham реестр da, ham 1 sol bo'z без документ. Brend tag'an berdimi граница? Yo'q, brend tag'an bergan. Sizni urushgan yo'qmi, o'tmaysan degan yo'qmi, hech? Hammasi чётко. Bunaqa tavsiya berasizmi qaynolarga? Конечно, barib kelingizlar, реестр dagilar. Assalomu alaykum aka, siz yaxshimisiz? Xudoga. Qayerdan? Bu yoqdan? Regardan bo'lamiz, aka. Regardan qanday borib, qanday kelyapsiz aka? Законный borib Документ keldik. bor edimi? 3 yillik dokumentim yo'q. 3 yildan beri без документ edingiz a? Реестр da bor edingizmi? Yo'q. Yo'q edingiz. Черный списка ham yo'qmi? Biron kamidi bo'ldimi? Bironta Bir so'radimi? Sen nimaga 3 umuman. yildan beri без документ demadimi hech kim? Yo'q. Akalar bormoqchi bo'lsa, bizga telefon qilib boraversa, tavsiya berasizmi? Moshin qanday, водитель qanday? Moshin чётко. Regarni bolalari ko'rib turgan bo'lsa, bir layk deysizmi? Layk bossin, ha. Abdushish akani nomiga. Aynan qandaysiz? Do'stmas. Qayerdan bo'lasizlar? Men Gulistondan. Guliston, земляк. Qanday bor, qanday kelyapsiz? Вообще eshitgan. Yagon kamidi yo'qmi? Brend, mashin qanday, водитель qanday? Mashina вообще комфорт. Bemalol bor. Водитель bo'yat пара. Водитель пара. Tavsiya berasizmi aynalarga? Bemalol shu. Gulistonning mana shu Kalxazavatning bachalari ko'rib turgan bo'lsa, bitta layk bosing, по-братски. Hamma bittadan layk bosing. Shu aynaning nomiga qana 100 ta layk, jigarlar. Ayna, qandaysiz? Zo'rsiz? Qayerdan bo'lasiz? Lensk rayon, Sultonobod. Lenski, Sultonobod. Bizning juda ham ko'p подписчик larimiz bor Lenskidan. Sizni ko'rib turgan bo'lsa, bitta layk bosib, Lenskidan bachalari ba pesh deb ketsa qanday? Yozingizlar kommentariyaga, полный рост ba pesh. Gap yo'q, qanday bor, qanday kelyapsiz, jigar? Tinch, hammasi zo'r. Mashin qanday? Bemalol. Водитель murojaat qanday? qilib borib kelavering. Kirish chiqish brend tag'an bermaydimi? Axir jo'lda gayli. Hech kim bergan yo'q. Платный дорога, бардори азиз. Инами бардоро диден, ҳама инамон хеле дурунда боз арако маса, бардоро азиз. Дар ҳаққи мо дуогӯ бошен. Иншоалло ки якта якта лайка бизанен, пешкаш шумо мегардонем. Чӣ шид, нашид, худо хоҳад, зиндаву сарбаланд бошон, бардори азиз. То 25 апрелаш ба дили пур брен биен, бардори азиз, документотонро кинен, зинда бошен.